Yusuf, dam solaman. Assalomu alaykum, aka. Buyurtmangiz yetib keldi. Nima bu? Kreditga olingan iPhone va shartnoma. Aka, man kredit olmaganman, adashyapsan. Ya, to'xtang, to'xtang. Bo'riyev va Hilola shu uyda turadilarmi? Ha, xotinim. Ha, unda sizlarniki shu. Yaxshi kunlik ishlating. Xotin? Nima, iPhone olding kreditga? Yana man nomga olgansan, nima unaqa qilding? Nima unaqa qarayapsan? Sanga aytyapman, nima kreditga olding? Manga gapiryapsiz, Saloh aka? Sen hazillashyapsan, xotin? Qoshingni o'rtasiga shunaqa uraman, qulog'ing chapga chaladi. Sanga gapiryapman, конечно, nima kreditga olding? Boyatdan beri nima deyotgan bo'lsangiz, hech qaysi gapingiz eshitilmayapti. O'lay agar. Yosh bola ko'ryapsanmi? 3 metrdan qanaqasiga eshitilmasligi mumkin? Voy, Saloh aka, rostdan eshitilmayapti. Xohlasangiz, keling, joy almashamiz. Qani, gapirchi, eshitilmasmish. Ertalab ishga ketayotganingizda telefoningiz qolib ketgan ekan. SMS kelibdi. Hozir o'shani o'qib beraman. To'ydan keyin ko'rinmay ketdingiz, Salih. Vaqtingiz bo'lganda bir telefon qiling, ko'rishamiz. Shahnoz. Yurakcha. Eshitilyaptimi endi? U rostdan ham eshitilmayapti. Xotin, ishon, вообще hech bola eshitilmayapti. Eshitmayapman man sani. Nima deding? Ya, uni buni qo'y, onasini ham sini. Telefonni mazza qilib ishlat. Kredit bo'lsin, to'laymiz-da shu kreditni. Запал bo'ldim.